Siz pandemiya hamkorlikka qanday baho bergan bo'lardingiz? You have been still here in Tashkent for several days in terms of the pandemic, still ongoing pandemic. How would you assess the significance and the importance of holding this very important forum in the city of Tashkent? Thank you for your question. Before answering your question, I would like to introduce myself briefly. Я сделал магистратура, я закончил нархоз, Народный хазанский институт, тогда это в 96 году был. Then I had done my PhD from University of Peshawar, and now I am the director of Area Study Center for Central Asia. This center was established in 1975. It is the oldest, and we provide policy input to the National Security Division, which is led by Muid Yusuf, who accompanied the Prime Minister yesterday. So we provide policy input regarding Central Asia to the government of Pakistan. Assalomu alaykum bugun tadbir ishtirokchilari. Birinchi navbatda savolingiz uchun katta rahmat aytaman va shu fursatdan alohida foydalanib, men o'zimni tanishtirishga ruxsat bergansizlar. Xabaringiz bor, men 1996-yil men shu yerda Toshkentda xalq xo'jaligi institutini tamomlaganman. Keyin Pokistonda esa Peshawar shahrida men alohida o'zimning doktorlik dissertatsiyamni yoqladim. Ayni paytda men hozir Peshawar shahrida Markaziy Osiyo masalalari bo'yicha shu markazni hozir boshlig'i bo'lib sifatida ishlab kelmoqdaman. Bu markazimiz 1975-yilda tashkil etilgan. Asosiy vazifalarimiz qamroviga shular kiradiki, biz shu bosh vazir janob oliylarning ofislarini xavfsizlik masalalari bo'yicha, mintaqadagi xavfsizlik masalalari bo'yicha biz analitik, tahliliy axborot bilan ta'minlab kelamiz. Alohida shuni aytib o'tishim kerakki, kuni kecha O'zbekistonga tashrif buyurgan bosh vazir janob oliylari hay'at a'zolari, delegatsiya a'zolarida ushbu vakil ham bor edi, Yusuf janoblari. Biz ushbu tashrif doirasida biz ham o'zimizni hissamiz tarzida muhim tahliliy ma'lumotlar bilan ishtirok etdik. Regarding the significance of this conference on connectivity between Central Asia and South Asia, it is very much evident from the activity yesterday which took place. I mean, hundreds of people participated in this conference, and everything starts with humanity. So people-to-people contact here. From here we will start, I mean, cooperation. I met with the director of the Institute for International Institute for Central Asian Studies, Tashkent. So likewise, all the experts, the heads of various institutions, whether the political, the economic, the education, they met with each other, and it is now a kind of practical start for enhancing their cooperation, having the MOUs, having the faculty exchanges, the scholar exchanges. Central Asia and South Asia is a contiguous landmass and which have natural and human resources. And these, I mean, need to be connected with each other to benefit. And definitely it is a great service to the people of Central Asia and South Asia by the initiative taken by His Excellency Shaukat Mirziyoyev, the President of Uzbekistan, by getting together the leadership, the experts, the business community of Central and South Asia to talk and to devise mechanism for enhancing this connectivity, cooperation. Albatta shu bugun kecha bo'lib o'tgan yakunlangan Markaziy Osiyo va Janubiy Osiyo o'zaro bog'liqlik va tahdidlar va imkoniyatlar konferensiyasi alohida haqida shu konferensiya bo'yicha alohida fikr bildiradigan bo'lsam, bu o'zidan o'zi ayonki nihoyatda katta tadbir bo'ldi va muhim tadbir bo'ldi. Bu nimadan ayon? Biz kuni kecha o'zimiz ko'rdik. Ushbu tadbirda 100 dan ortiq ko'plab ekspertlar bir-biri bilan uchrashdi. Ushbu ekspertlarning asosiy uchrashlari maqsadlari yanada sherikchilikni, hamkorlikni
hamkorlikni olg'a surish bo'ldi. Bundan tashqari insonlar bilan, odamlar bilan to'g'ridan-to'g'ri bevosita bordi-keldi masalalar alohida muhokama markazida bo'ldi. Asosiy diqqat markazida esa bu hamkorlikni, o'zaro sherikchilikni yanada olg'a surish. Men Toshkentda bo'lib turishim paytida o'zim hamkasblarim bilan, masalan, xalqaro Markaziy Osiyo tadqiqotlar bo'yicha institut rahbariyati bilan uchrashdim. Mana aytaylik, barcha ekspertlar bilan ham suhbat bo'ldik. Bular ekspertlar ham siyosiy, ham iqtisodiy, ham madaniy, ham boshqa sohalarda o'z fikrlari bilan fikr almashishga muvaffaq bo'ldilar. Barchasini bu intihosi sherikchilikni, hamkorlikni yanada olg'a surish, bu shuning doirasida turli memorandumlarni imzolashga kelishib olganliklari va ushbu hamkorlikni yanada olg'a surish bo'yicha o'zaro kelishuvga erishganliklari nihoyatda muhim ahamiyat kasb etadi. Markaziy Osiyo va Janubiy Osiyo o'rtasidagi o'zaro bog'liqlik masalalari albatta bu muhim tadbir hamda muhim tashabbus. Albatta Markaziy Osiyoda bugun turli tabiiy resurslar va inson resurslari hamda Janubiy Osiyoda ham inson resurslari nihoyatda katta. Alohida shuni fursatdan foydalanib alohida aytmoqchimanki, ushbu tadbir, ushbu xalqaro anjuman O'zbekiston prezidenti hurmatli muhtaram Shavkat Mirziyoyevning alohida tashabbuslari ila vujudga keldi desa aslo mubolag'a bo'lmaydi. Aynan O'zbekiston rahbari, aynan O'zbekiston prezidenti butun davlat rahbarlarini, ekspertlarini hamda biznes olamidagi mutaxassislarni bir joyga yig'ib, asosiy masala hamkorlikni, asosiy masala sherikchilik rishtalarini yanada olg'a surish va bu mexanizmlarni ishlab chiqishdan iborat bo'ldi. Thank you so much. Thank you. Please, next speaker, Khalid Taymur Akram. Please. Keyingi suhbatdoshimizga biz mikrofonni tutamiz. Bizga qiziqki, mana shu konferensiya tugadi. Qisqacha qilib ayting, siz nazaringizda yakunlari nimalari bilan muhim siz uchun shaxsan? I'd like to ask a very short question in terms of that the forum has come to an end. What would you say the major outcomes of this forum that has taken place in Tashkent? First of all, thank you very much. This was a very, very successful conference which has been held despite of the pandemic. Avvalambor bergan savol uchun kattadan katta rahmat aytaman. Aytishim kerakki, birinchi navbatda bo'lib o'tgan xalqaro anjuman bu muhim tadbir bo'ldi. Shunisi bilan muhim bo'ldiki, hozir hukm so'rayotgan pandemiya sharoitiga qaramasdan ushbu tadbirni tashkillashtirishga muvaffaq bo'ldi. My name is Khalid Taymur Akram and I am the Executive Director for Center for Global and Strategic Studies. It is a think tank which is based in Islamabad and it is working on Euro-Asian countries. Men bugungi kunda Islomobodda joylashgan Yevrosiyo va Markaziy Osiyo, Janubiy Osiyo masalalari bo'yicha tahliliy markazni ijrochi direktori bo'laman. I would just say a few things before I give comment on this conference that after the Second World War, this region, Central Asia and South Asia, has seen many changes. The first change was the British, they left the colonial rule, it finished, and the British, they left the area. The major change which happened in this region was the breakup of the Soviet Union and all the Central Asian countries, they got independence. And the third thing which we saw was in 2013, once the Chinese president announced, President Xi Jinping announced the Belt and Road Initiative, which was for the complete world. And this is the fourth, I consider, this is the fourth most important thing which is happening, which we are seeing the foundation stone being laid is of the initiative of the Central Asia and South Asia connectivity. Alohida bir tarixga
bir safar qilib moziyga bir nazar tashlab shuni alohida aytish kerakki, ikkinchi jahon urushidan keyingi bugungi mana Markaziy Osiyo va Janubiy Osiyoda kechgan va kechayotgan jarayonlarga biz alohida tarixiy jarayonlarga alohida nazar tashlaydigan bo'lsak, bu birinchisi mana xabaringiz bor. Birinchi jarayonlar bu Britaniya qo'shinlarini, Britaniyani shu mintaqadan chekinishi, kolonial bir epoxani deymiz, kolonial bir davrni ortga chekinishi. Ikkinchisi muhim siyosiy ijtimoiy jarayonlardan biri bu sobiq Sovet ittifoqini qulashi va bu yerdagi Markaziy Osiyo davlatlari respublikalarini o'zini siyosiy hamda iqtisodiy mustaqilligini o'z qo'liga kiritishi va uchinchisi xabaringiz bor, 2013-yilda Xitoy Xalq Respublikasi raisi janob Si Szinpinni bir makon, bir hudud doirasidagi o'z tashabbuslarini e'lon qilishi va bu O'zbekistonda Toshkentda bo'lib o'tgan prezident tashabbusi bilan bo'lib o'tgan Markaziy Osiyo va Janubiy Osiyo o'zaro bog'liqlik va tahdidlar va imkoniyatlar mavzusida bo'lib o'tgan nihoyatda katta tadbir aynan shu siyosiy, ijtimoiy, tarixiy jarayonlarni bir mantiqiy davomi, bugungi kunda yangi yo'sinda rivojlanayotgan mantiqiy davrning, yangi davrning boshlanishi desak aslo mubolag'a bo'lmaydi. So I would say that 16th July 2021, this day will go very long in the history, and the speech of the President Shavkat Mirziyoyev regarding laying the foundation stone for the connectivity between South Asia and Central Asia. So I have this speech with me, so I would consider that this is not just a speech, it is, I would say, the document which has laid the foundation stone for this connectivity and for the next generations to come, and for our children to see the connectivity between South Asia and Central Asia. And for this, I would like through the ministers to congratulate the President of Uzbekistan for this important initiative, and his name and the name of Tashkent will go a long way in the history for this initiative. Albatta 2021-yil 16-iyul sanasi bu tarix zarvaraqlarida alohida o'rin egallaydi. Aynan shu kunda shu asosiy muhim sherikchilik va hamkorlik mexanizmlarini tamal toshi qo'yilayotgan kun sifatida tarix zarvaraqlarida qoladi. Chunki biz bugungi kunda Markaziy Osiyo va Janubiy Osiyo o'rtasidagi o'zaro bog'liqlik haqida gap ketar ekan, mana jumladan shuni alohida sizlarga bildirmoqchiman. Hurmatli janob O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevni tadbir doirasida so'zlagan nutqlari mani kitobchasi man shaxsan qo'limda. Men yana bir bor buni qaytadan yana o'zim o'rganib chiqaman. Albatta faqat bu nutq bo'lmasdan aytaylik, bu hech qanday mubolag'asiz aytaman, bu dasturul amal. Dasturul amal shu ma'nodaki, mana bugundan bizdan keyingi avlodlarimiz, farzandlarimiz aynan Toshkent tadbirini 16-iyul 2021-yilda alohida esga oladilar. Bugungi tamal toshi qo'yilayotgan shu tadbirdan foydalanib, men O'zbekiston rahbarini Shavkat Mirziyoyevni ushbu muvaffaqiyatli tadbir bilan, anjuman bilan tabriklashga ijozat bergaysizlar. Bundan tashqari aytish kerak, ushbu muhim tadbir Toshkent shahrida, O'zbekiston poytaxtida bo'lib o'tgan ekan, yana ko'p yillar davomida yillar keladiki, tarix zarvaraqlarida qoladi va keyingi avlodlar shonli so'zlar bilan ushbu muhim tadbirni tilga oladilar. Since all the speakers have talked about the connectivity issues and others, so I will not go into those details, but I just have one suggestion for your government, that this speech, since it becomes now the foundation stone for the future, so it should be translated in all the languages of Central Asia and South Asia,
and should be delivered through your embassy to the scholars of all the countries. Like we are from Pakistan, so if it can be translated into Urdu in our language and through your embassy in Islamabad, distributed amongst the scholars and in the universities, and likewise in the other countries in Bangladesh, Nepal, Sri Lanka, in all the Central Asian countries. So if this speech is translated and sent via your embassies, so that this information and this thing can be disseminated to more and more people know about it, so that this initiative can go to grassroots level to the people. Thank you very much. Thank you. So'zimning yakunida men shu bugun ko'pchilik suhbatdoshlarimiz aynan o'zaro bog'liqlik haqida gap yurityaptilar. Men shu fursatdan foydalanib bir tashabbus bilan, bir fikr bilan hozir chiqmoqchiman. Ya'ni mana bu qo'limdagi O'zbekiston rahbarining nutqi hozir rus va ingliz tiliga tarjima qilingan ekan. Kelinglar bir fikr tarzida shuni aytmoqchimanki, boshqa Markaziy Osiyo davlatlarining, Janubiy Osiyo mamlakatlarining xalqlarining tillariga ham ushbu nutq dasturi amal nutqi tarjima qilinsa va jumladan aytaylik, Islomobod shahrida joylashgan O'zbekiston Respublikasining elchixona orqali bizga tarqatilsa, urdu tilida tarjima qilingan holda bu nihoyatda mazmunli va mantiqiy davom bo'lardi. Chunki hozir aytib o'tganimdek, bu tadbir nihoyatda katta tadbir, tamal toshi qurilayotgan tadbir. Bundan tashqari mana Bangladesh, Nepal, Sri Lanka hamda hozir aytib o'tgandek, Markaziy Osiyo davlatlarining boshqa tillariga ham ushbu nutq tarjima qilinsa-da, ushbu prezident O'zbekiston rahbarining nihoyatda muhim tashabbusi boshqa tillarda yangrasa nihoyatda yaxshi bo'ladi hamda bu tashabbus yanada o'z kuchini ushbu tashabbus boshqa tillarda ham yangraydi degan fikrdaman. Rahmat sizga taklifingiz uchun. Thank you for your suggestion. O'ylaymizki, mana prezidentimiz matbuot xizmati buni o'z turli va tashqi ishlar vazirligi ko'p tillarda joylashtirishadi. Bir-ikki kunda menimcha bu masala yechim topadi. Endi ruxsat bersangiz, keyingi savolimiz Shimizu Manabu, Yaponiya. Shimizu Manabu so'ramoqchiman, janob Shimizu Manabudan. Bu kishi rivojlanayotgan mamlakatlar instituti professori Yaponiyadan. Siz ham qisqacha o'zingizni shu yakuniy xulosalaringizni bersangiz. Marhamat. Well, thank you very much indeed for your suggestion, and we do believe that the press service of the President and the Minister of Foreign Affairs will tackle all the issues in terms of the translation and spreading the speech of the President into in foreign languages. Janubiy Manabu, we would like to also ask you to just share some very important thoughts about this conference in Tashkent. Just briefly, please. Assalamu alaikum. Thank you very much for the opportunity to express my views on this epoch-making initiative taken by the Uzbekistan government. I have been studying on the economic and political development in South Asia mainly, side by side with Central Asia. And I think that at the end of the Cold War, the people, thought about the new structural changes was going to take place, which was hindered before. And one of the vision has been the sort of the regional cooperation between Central Asia and South Asia. But this concept of cooperation has been one of the high topics among the researchers, but still this was a sort of the dream. But I think that this time, so many distinguished people from all over the world gathered, which means this dream has become going to be a sort of a reality. So the title of the challenges and opportunities is a very appropriate expression as this is at this stage of development. Of course, this means that there is no ready-made answers to these challenges. So we have to find out how to realize this.
This is a challenge. And you see the concept of, for instance, geopolitics or geoeconomies have been changing. And we cannot, we cannot, have the same concept of the former period to the present day. So, anyway, sorry. Savolingiz uchun ham katta rahmat. Ushbu fursatdan alohida foydalanib shuni aytmoqchimanki, bugun Toshkent tadbiri, ushbu muhim siyosiy ijtimoiy tadbir juda muvaffaqiyatli o'tdi va davrni belgilovchi tadbir desak nihoyatda to'g'ri bo'ladi, aslo mubolag'a bo'lmaydi. Mana men o'zim Yaponiyada mutaxassis sifatida ko'p yillar davomida ushbu Janubiy Osiyoda va Markaziy Osiyo davlatlarida kechayotgan siyosiy, iqtisodiy jarayonlarni men olim sifatida ko'p o'rganib kelganman. Shu fursatdan foydalanib bir misol tarzida aytishim kerakki, iqtibos qilib, sovuq urush yakunlangandan keyin ko'plab olimlar, ko'plab odamlar, ko'plab ushbu tadqiqotchilar qanday bir yangi tizim vujudga kelar ekan, ushbu davlatlar hududlarida qanday bir yangiliklar bo'lar ekan deb ko'p yillar davomida izlanishlar olib bordi. Mana aytaylik, birinchi navbatda nihoyatda katta mavzu bu mintaqadagi o'zaro hamkorlik, o'zaro sherikchilik aloqalar qanday rivojlanadi degan Janubiy Osiyo va Markaziy Osiyo o'rtasidagi ushbu nihoyatda katta tadqiqotchilarga mavzu bo'lib kelgan. Albatta o'zini bir o'zini konsepsiyasi bo'lgan, bir mantiqiy konsepsiyasi bo'lgan. Buni aytish kerakki, ushbu konsepsiya haqiqiy bir real, amaliy hamkorlikka qanday ko'chishi mumkin? Aynan shu mavzuda bizning olimlarimiz, tadqiqotchilarimiz o'zini ishlarini olib borgan edilar. Bir narsaga alohida men sizlarning diqqat e'tiboringizni qaratmoqchi edim. Bu avval biz uchun bir tush edi. Bir uchun bir xom xayol edi, bir o'ylab ko'p kutgan edik. Bugungi mana tadbir O'zbekiston rahbarining tashabbuslari ila Toshkentda bo'lib o'tgan tadbir ushbu biz o'ylayotgan ko'p orzu qilgan tadqiqotlarda faqat qog'ozda bo'lgan voqelikni amaliy ko'rinishi desak hech qanday mubolag'a bo'lmaydi. Mana biz ko'rdik, ko'plab olimlar, tadqiqotchilar, ekspertlar Toshkent platformasida ushbu muhim siyosiy tadbir platformasida birga yig'ildilar hamda fikr almashdilar. Albatta aytishim kerakki, mavzuga bir alohida to'xtalib o'tmoqchiman. Qarang, mavzuni o'zini qanday o'rinligini. Markaziy va Janubiy Osiyo o'zaro bog'liqlik, tahdidlar va imkoniyatlar. O'ziga yarashib turib, mavzu shundaqa to'g'riki, bu bugungi jarayonimiz faqat tahdidlarga boy, imkoniyatlarni qidirishimizga boy bo'lyapti. Albatta, O'zbekiston rahbari alohida o'z nuqtalarida aytganlaridek, hech qanday bir tayyor retsept yoki ushbu tahdidlarning yechimiga tayyor javoblar yo'q. Biz o'z navbatimizda olimlar, tadqiqotchilar ushbu masalalarga alohida yondashib, ushbu masalalarni biz javobini qidirishimiz kerak. The only thing I would like to add is that in this area, I mean the Central Asia and South Asia, are also, I mean, facing with, how to say, rising nationalism or ethnic, I mean, the consciousness. And this is different from other, for instance, areas. So I think that in order to cope with this, I mean, the challenges, how to form a sort of dialogues, what kind of, I mean, the method and ideology for, I mean, realizing the dialogue among the different religions and different, I mean, the ethnic, I mean, the identities, it seems to be a very challenging, I mean, the issues which we have to face with. And at the same time, I will say that this, the realization of the interconnectedness and the development of cooperation between Central Asia and South Asia could give a new, I mean, model for the, how to say, the regional integration and the regional cooperation in other parts of the world also. So this is not a sort of problem
which are limited to this area, but this is a new challenge, not only for these areas, but for the whole world. So this issue is, how to say, subject to be tackled with by the various, countries and the various, experts. So this is my impression. Thank you very much. Thank you so much. So'zimni intihosida alohida shuni aytib o'tishim kerakki, bugungi ushbu mavzu doirasida gaplashar ekanmiz. Markaziy Osiyo va Janubiy Osiyoda davlatlarda bugun hech qanday mubolag'asiz iqtibos qilib aytish kerak, yangi milliy uyg'onish davri bilan hozir boshidan kechirmoqdalar. Ushbu davrda, yangi milliy uyg'onish davrida asosiy masala bu turli millatlar, turli vakillar, insonlar, odamlar orasida bir muloqotni yo'lga qo'yish. Ushbu muloqot milliy ideologiya, milliy mafkura asosida bo'ladimi, boshqa mafkura asosida bo'ladimi? Asosiy maqsad ushbu muloqotni joyiga qo'yish. Ushbu muloqot asosida turli din vakillari, turli tamaddun vakillarini bir-biriga qaratish hamda hamkorlik rishtalarini olg'a surishtirib, biz olimlarga, ushbu tadqiqotchilarga aynan shu masalalar nihoyatda dolzarb bo'lib kelmoqda. Aytaylik, bugungi o'zaro bog'liqlik mavzusiga bag'ishlangan Markaziy Osiyo va Janubiy Osiyo konferensiyasi anjumani nafaqat Markaziy Osiyo va Janubiy Osiyo davlatlari o'rtasidagi bir yangi model sifatida bo'lishi mumkin. Bu tashabbus dunyoning, jahon hamjamiyatining boshqa hududlarida ham aynan shu tashabbusni olg'a surish yangi model sifatida misol tarzida bo'lishi mumkin. Chunki aynan o'zaro bog'liqlik masalalari, muammolari bugungi kunda ayni paytda nafaqat Markaziy Osiyo va Janubiy Osiyo mintaqasiga tegishli, bu esa butun boshqa hududlarda, jahonning boshqa mamlakatlari va mintaqalariga ham tegishli. So'zimni intihosida yana bir bor menga so'z berganingiz uchun hamda ushbu fikrlarim bilan siz bilan o'rtoqlashganingiz uchun katta rahmat. Rahmat. Yana oxirgi bizni ekspertimiz Nikolya Boshut, Fransiyadan barqaror investitsiyalar uchun Katta Parij alyansi prezidenti. Marhamat. S'il vous plaît. Merci. Assalamu alaikum. Bonsoir. Assalam. I know it is very late, so I will be very short. Right? Okay, thank you so much. Thank you for understanding. First, I would agree with my colleagues from Pakistan and from Japan that this is rather a special and unique moment. And I was thinking about ways to continue this conversation. There will be, or there should be, next year in Paris at Le Louvre, an exhibition about the Silk Road and about Central Asia and especially Uzbekistan, which was not here in the beginning, right, when this exhibition was first thought. This could be an opportunity to continue this dialogue between civilization and infrastructure of today. So'z berganingiz uchun katta rahmat. Men tushunib turibman, hurmatli hamkasblar. Hozir vaqtimiz ham ziq bo'lib turibdi. Men o'zim fikrimda nihoyatda bir hozir qisqacha fikr bildirib o'tmoqchiman. Men birinchidan avvalambor o'zimning hamkasblarimiz, mana tadqiqotchi olimlar Pokistondan, Yaponiyadan tadqiqotchi olimlar tomonidan bildirilgan fikrlarga to'liq qo'shilaman. Men ham shu tadbirdan nihoyatda katta muvaffaqiyatga erishganini ta'kidlab o'tmoqchiman. Hozir alohida aytib o'tildi, bu unikal bir jarayon bo'ldiki, ushbu tadbirni muvaffaqiyatini ta'minlab bera oldi. Hurmatli hamkasblar, olimlar, ekspertlar, o'zimda bir fikr tarzida shuni aytmoqchimanki, bugungi Toshkentda boshlangan muloqotning mantiqiy davomida keling, kelasi yilga Parijning qoq markazida joylashgan Louvre milliy muzeyida ko'rgazmasi bilan davom ettirsak, ya'ni ushbu ko'rgazmaning asosiy mavzusi bu Buyuk Ipak yo'li, Markaziy Osiyo davlatlarining tamaddunlari hamda tarixi va
O'zbekistonga jumladan O'zbekiston tarixi va tamadduniga bag'ishlangan ko'rgazma. Aytaylik, hech qanday mubolag'asiz men ta'kidlashim mumkinki, bugungi Toshkentda boshlangan muloqot tamaddunlar aro muloqotni Parijda, Fransiyaning poytaxti Luvr milliy muzeyida ushbu ko'rgazmani o'tkazish bilan mantiqiy davomi sifatida ko'rilishi mumkin bo'ladi. So we will continue our discussions with the Ministry of Foreign Affairs of Uzbekistan, with the Embassy of Uzbekistan in Paris, and with the Ambassador Rustam Bayev, and hopefully with the colleagues here, we will have more time to think about how to continue this conversation. So welcome to Paris. Thank you very much. Hurmatli hamkasblar, ushbu muloqotlarni, ushbu muhokamalarni biz albatta davom ettiramiz. Hozir bundan tashqari biz O'zbekiston Respublikasi Tashqi ishlar vazirligi bilan va qolaversa O'zbekiston Respublikasining mamlakatimizdagi va Parijdagi elchixonasi, jumladan Sardor Rustamboyev elchi janoblari bilan biz ushbu muloqotlarimizni hozir nihoyatda faol tarzda amalga oshirib kelmoqdamiz. Vaqtingizni oshiqcha olmaymanda, gapni indalosini aytadigan bo'lsam, Parijga, Luvr milliy muzeyiga barchangizni taklif qilib qolaman. Katta rahmat. Rahmat. Biz albatta bu imkoniyatdan, taklifdan foydalanamiz. Juda qiziqarli, Luvrga borgimiz keladi. Indeed, we will take this opportunity of visiting Paris in terms of visiting the Louvre, and we are very keenly interested of seeing the Paris ourselves. Mana hozir eng O'zbekistonni oldi diplomatlar turibdi. O'zbekistonga oid va O'zbekistonda bo'lgan hamma asoratlarni yig'sa, menimcha Luvrda ham joy yetmaydi. Lekin juda qiziqarli taklif uchun katta rahmat. Today we're joined by the experts and the politicians in here, and we've got a lot of heritage in terms of the political and analytical thought, and perhaps the Louvre National Museum in France could not just accommodate a lot of wealth that we have here in the Uzbekistan. Well, thank you very much indeed once again. Ko'rsatuvimiz oxirida yana ikkita ekspertlarning fikri bilan tanishtirib o'tmoqchimiz. Xususan siyosatshunoslik fanlari doktori, Moskva МГИМО deb aytiladi, Mustaşlık Gosударственный institut международных отношений, xalqaro tadqiqotlar analitik markazi bosh ilmiy xodimi Andrey Kazantsev o'zining ijtimoiy tarmoqdagi akkauntida shunday deb yozgan: Узбекистан и лично президент Мирзиёев продолжает вход в высшую лигу мировой политики. Это уже формат не Центральной Азии и постсоветского пространства, как поле для успешных внешнеполитических инициатив Ташкента. Это уже мировая политика. Qisqacha o'zbekcha tarjima qilaman. O'zbekiston va shaxsan prezident Shavkat Mirziyoyev jahon siyosatining yuqori ligasiga kirishni davom ettirmoqdalar. Bu endi Toshkentning birgina Markaziy Osiyo va postsovet mintaqasidagi muvaffaqiyatli tashqi siyosiy tashabbuslari maydoni emas, bu allaqachon dunyo siyosati. Hozir to'g'ri aytdingiz, mana ko'rsatuvimiz boshida biz juda amerikalik bir ekspert fikriga murojaat qilamiz, Frederik Starr. Akmalxo'mach, adashmasam siz aytdingiz. Frederik Starr ham biz o'zi ko'rishganda, u ham press klub shu birinchi kundan do'sti, uni fikrlari juda muhim, ko'p kitoblar yozgan, yirik olim, Markaziy Osiyo bo'yicha juda katta bilimdon. U aytdiki, это для нас, мы открываем новую реальность. Мы об этом не могли думать 5-10 лет назад, и то, что сегодня предложил президент Мирзиёев, это является новацией, которая раньше была немыслима, и мы не могли об этом думать, и мы открываем новое пространство. Да? Masalan, uni fikrida men qo'shilaman, bu eski hudud, bu ilgaridan bo'lgan, lekin bugun biz shu ikkita katta Osiyoga yangicha nigoh bilan qarayapmiz. Keling, hozir men uni ko'p gapirishim mumkin. O'zini qisqacha intervyusi bor, shuni ko'ramiz, so'ng yakuniy so'zlarga o'tamiz. Marhamat, Frederik Starr. Сегодня это праздник о двух старинных, но теперь новых явлениях. Это первое, конечно, открытый дверь на юг. Второе – это существование Центральной Азии как таковой. Центральная Азия накануне такого нового существования как регион. Это второй этаж на создание суверенитета. Это форум в действительности, это праздник, потому что это отражает новую действительность в регионе. И все в восторге об этом. 10 лет тому назад всем казалось, что это какая-то сумасшедшая идея. Теперь это исчезло. Все согласны. Есть целый ряд очень специфичных вопросов. Это требует не только, конечно, мир,
на юге. Rahmat, Star bilasizlar, juda o'zini uslubi bor, o'zida gapirdi. Siz taassurotlaringiz, Eldor aka, sizdan boshlaymiz. Marhamat. Как раз вчера была возможность с ним тоже переговорить, и он как раз написал статью большую в Wall Street Journal, написал статью большую в National Interest, где подробно раскрыл суть форума, который прошел, те задачи, которые вынесены в повестку этого форума. И главный вывод, которым он завершил свой вывод, о том, что вчера был триумф внешней политики Узбекистана, вчера был триумф инициатив президента Мирзиева. Спасибо. Очень емко, лаконично и понятно. Akmal Xolmatovich, sizni fikringiz? Endi avvalambor bugungi suhbat juda ham qiziq o'tdi. Men pokistonlik, yaponiyalik, fransiyalik ekspertlarning fikrlariga to'liq qo'shilishaman. Haqiqatan ham mana shu ma'ruzalarda bu tadbir katta yo'lning boshlanishi deb baholash mumkin. Aytdilarki, mana shu Markaziy Osiyo va Janubiy Osiyo o'rtasidagi doimiy muloqot platformasi yaratish g'oyasini ham aytib o'tdilar. Mana bu an'anaviy muloqotga aylansin degan g'oyani aytdilar. Ikkinchi amaliy xulosalar bu yerdagi ko'pgina notiqlar aytdi. Bu konferensiya yakunlari Birlashgan Millatlar Tashkilotining bosh assambleyasining alohida rezolyutsiyasi shaklida o'z aksini topishligi ham juda ham muhim. Aytish kerakki, mana shu konferensiya davrida 3 darajada muhokama qilindi shu mavzu. Milliy ekspertlar, mintaqaviy darajada va global darajada. Mana shu bu darajalar muhokamani. Ikkinchidan, bu yerda rasmiy vakillarning fikrlari, ekspert jamoatchiligining vakillari va ommaviy axborot vositalarining ishtirokida bo'ldi. Bu yerda bildirilgan fikrlar juda ko'p. Ularni hozir bitta so'z bilan yakunlab bo'lmaydi. Lekin mana shu hozirgi mana Fredrik Starri bu haqiqatan ham yangi O'zbekiston tashqi siyosatining ulkan yutug'i degan bahosi haqiqiy to'g'ri. Keyin yana bir so'zga chiqqanlar aytishdiki, mana bu konferensiyaga kelgan ishtirokchilarning soni, ularning fikrlari O'zbekiston rahbariga bo'lgan ishonch, O'zbekiston rahbarining tashabbusini amalda qo'llab-quvvatlashning yaqqol misoli deb aytishimiz mumkin va biz oilamakon muloqotlarimizni izchil davom ettirishimiz kerak. Katta rahmat. G'ayrat aka, sizning fikringiz? Endi bir narsaga men diqqatinglarni jalb qilmoqchi edimki, bu konferensiya natijasida yana qo'shma bayonot ham qabul qilindi. Markaziy va Janubiy Osiyo Tashqi ishlar vazirligining qo'shma bayonoti. Endi buni aytish kerakki, dunyoda juda ko'p xalqaro anjumanlar, forumlar, konferensiyalar bo'ladi, lekin hammasida ham qo'shma yakuniy hujjat qabul qilinmaydi, chunki davlatlar manfaati har xil qarama-qarshiliklar bo'ladi-yu, fikri bir joydan chiqmaydi. Lekin kuni kecha bo'lib o'tgan Toshkentdagi anjumanda hammani fikri bir joydan chiqdi va qo'shma bayonot qabul qilib, unda aytib o'tilgan vazifalar va maqsadlar hamma mamlakat, ikki mintaqa mamlakatlari uni to'liq qo'llab-quvvatlashdi. Mana So'z Shalshamboy aytib o'tdilar, konferensiya natijalari va prezidentimiz tomonidan bildirilgan takliflar bu o'ziga xos ko'p yillarga mo'ljallangan hamkorlik dasturi. Haqiqatda o'sha hamkorlik dasturini poydevori bo'lib shu qo'shma bayonot xizmat qiladi deb o'ylayman va bu mazkur hujjat Birlashgan Millatlar Tashkiloti tamoyillari xalqaro huquqqa asoslangan bo'lib, unda davlatlar orasida tranzit, savdo aloqalari rivojlantirish, hududni takrorlanmas tranzit va transport potensialini amalga oshirish, davlatlar orasida qadimdan mavjud bo'lgan madaniy, do'stona aloqalarni rivojlantirish va eng asosiysi, ikkala hudud aholisini turmush tarzini yaxshilash. U yerda o'sish nuqtalari, точки rostani yaratishga xizmat qiladi va bu qo'shma bayonotni xudo xolisa hayotga tatbiq etilishi bu ikkala mintaqa mamlakatlariga ham juda katta amaliy natijalarga olib keladi. Tomoshabinlarimizga axborot beramiz. Yana bir spikerimiz bor edi, Tashqi ishlar vaziri o'rinbosari
Furqat Ahmedovich, lekin mana tashqi siyosat bugun kechqurun 10da ham shanba kuni tinmayapti. Bangladesh vaziri bilan uchrashuvlari bor. U kishi ham menimcha boshqa viloyatdan keldilar. Shuning uchun uzr so'radilar, chiqib ketishga majbur bo'ldilar, chunki diplomatiya kechasi ham ishlayapti bugun O'zbekistonda. Sodiq Solichovich, sizni yakuniy fikrlaringiz, marhamat. Men o'ylaymanki, bu konferensiyani bugungi butun dunyo uchun global ahamiyatini belgilovchi bir muhim omil va menimcha bugun hamma ekspertlar buni qayd etdi, yoki bevosita yoki bilvosita. Bilasizlarmi, bugun dunyoning eng asosiy muammosi bu o'zaro ishonch, o'zaro tushunish davlatlar va xalqlar orasidagi bo'lgan buni taqsirligi, defitsiti deb aytsak bo'ladi. Mana shu konferensiyani kerakligi, o'ta muhimligi shu bilan belgilandiki, u mana shunday o'zaro tushunish, o'zaro ishonchni barpo etish uchun muhim platformani, makonni yaratdi. Qaranglar, qancha ikki tomonlama, ko'p tomonlama uchrashuvlar bo'ldi. O'nlab prezidentimizning o'zi bir kunning ichida 10dan ko'proq 14 ta uchrashuv o'tkazdi. Bir har bittasini oxirida katta mashaqqat, katta bir intellektual va kerak bo'lsa jismoniy harakatlar yotibdi va albatta mana shu ishonchni yaratish uchun yaratilgan imkoniyatlar bu konferensiyaning eng muhim nima deydi yakunlaridan va uni hosillaridan biridir. Bir narsaga e'tiboringizni jalb qilmoqchiman. Konferensiyamizda bu gal uni yana bir jihatlaridan biri nafaqat hukumat a'zolari va ekspertlari, parlamentlar ham ishtirok etdi. Ko'p davlatlardan va bu yana bir bor ko'rsatyapti, birinchidan parlamentlarning ortib borayotgan rolini, ikkinchidan mana aynan shu xalqlar orasida o'zaro tushunish va ishonchni barpo etishda xalq vakillarining ishtirokini muhimligini. Bu konferensiya meni fikrimda yana bir ahamiyati shundan iborat bo'ldiki, bu O'zbekistonni mintaqada va mintaqadan kengroq bo'lgan makonda O'zbekistonning liderligini, peshqadamligini isbotladi va tasdiqladi. Chunki har bitta davlatning nima deydi, o'zini tutgan mavqei undan kelib chiqayotgan tashabbuslar va tashabbuslarni pragmatik xarakterdan kelib chiqadi. Bu faqatgina havoyi so'zlar emas. Mana shu liderlik nima uchun kerak? O'zbekistonning milliy manfaatlarini ilgari surish xalqaro jabhada va ularga erishish uchun bu nihoyatda muhim va buni xalqimiz bilish kerakki, bu albatta mamlakatimiz uchun, mustaqil O'zbekiston uchun bir qandaydir yangi cho'qqilarga erishish uchun imkoniyat yaratadi. Va nihoyat oxirgisini aytmoqchiman, boshqa konferensiyalardan endi ko'pini ko'rganmiz bu dunyoda. Bu konferensiyani va bu forumni muhimligi va xalqaro ahamiyati, shu jumladan tarixiy ahamiyati shu bilan belgilanadiki, uning asosiy belgisi bu xalqchillik. Har bitta tashabbus, uni orqasida kelayotgan pirovard natija bu xalqni turmush darajasini oshirish, farovonligiga erishishdir. Men to'liq qo'shilaman mana yaponiyalik ekspertimizni so'zlariga. Bu albatta davr yaratuvchi, yangi davrni ochuvchi bir konferensiya bo'ldi va 10 yillar o'tadi. Davr o'tadi, lekin mana bu shu 16-iyuldagi bo'lib o'tgan hodisa albatta tarixda qoladi va albatta buni hali natijalari bo'ladi. Katta rahmat hurmatli spikerlar, katta rahmat hurmatli ekspertlar. Bugun hammanglar juda ajoyib fikrlar aytdinglar. Har bir fikrni o'z hayotda yashash haqqi bor. Har bir fikr uchun sizlar juda ko'p o'qigansizlar, juda ko'p harakat qildinglar va juda ko'rgan kechirganlarni bizga aytdinglar. Lekin bu o'ylaymizki, bugungi press klub bu bilan yakunlanmaydi va bo'lib o'tgan haqiqatan ham 15-16-iyul kuni Toshkentda bo'lib o'tgan bu buyuk forum hali juda ko'p, biz buni aks sadosini eshitamiz, boshqa mintaqalargacha boradi. Shuning uchun o'ylaymizki, jurnalistlar uchun, tahlilchilar uchun, ekspertlar uchun bir yaxshi mavzu topildi. Xalqaro press klub ham bu mavzuga bir necha marta qaytadi. Mana soat 10 bo'lib qolibdi. 3 soatdan beri biz siz bilan jonli efirdamiz. Shanba kuni biz bilan birga bo'lganingiz uchun, bizni tomosha qilganingiz uchun katta rahmat. O'ylaymizki, O'zbekistonni pandemiya sharoitiga qaramasdan mana shunday tashabbuslarni ilgari surishi nafaqat o'z manfaati, balki qo'shnilari, endi qo'shnilaridan ham chiqib boshqa Osiyoni boshqa bo'laklariga, dunyoning boshqa qismlarida aks sado topishi bu O'zbekistondagi, yangi O'zbekistondagi bo'layotgan jarayonlarni yaqqol ko'rsatadi va biz shunga daxldorlik hissi bilan yashashimiz, o'zimiz ham shundan g'ururlanishimiz va faxrlanishimiz kerakligini ko'rsatadi. Men o'ylaymanki, O'zbekiston fuqarolari buni yaxshi tushunib yetishadi.
O'zbekiston doim muhim chorrahada bo'lgan. O'zbekiston to'g'ri aytildi, hozir shu mintaqadagi o'zini mavqeiga ega bo'lgan. Biz shuni tushunishimiz kerak, bilishimiz kerak va albatta o'zimiz faoliyatimizda, o'zimizdagi islohotlarda ham o'z aksini topish kerak. Biz bilan birga bo'lganingiz uchun katta rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'linglar. Yana efirda ko'rishguncha xayr. Kelayotgan bayramlar bilan. Rahmat sizlarga.